Xabar berganimizdek, bugun poytaxtimizda 24-xalqaro to'qimachilik va tikuvchilik sanoati Textile Expo Uzbekistan Bahor 2025 ko'rgazmasi bo'lib o'tmoqda. O'zbekistonning to'qimachilik va tikuv trikotaj korxonalari salohiyatini ko'rsatishga, mahsulotlarni keng tanitishga, to'qimachilik eksporti hajmini oshirishga qaratilgan ko'rgazmadan hamkasbim Azima Qiyos va jonli efir orqali xabar berishga shay. Marhamat, efirda siz Azimaxon. Studiya, biz yana O'zexpo markazidan gapiramiz. Textile Expo Uzbekistan 2025 xalqaro ko'rgazma bu yilgi bahorgi yangi mavsumini ochiq deb e'lon qildi. Va aytishimiz kerak, 10 ga yaqin davlatdan 165 dan ziyod xalqaro kompaniya va brendlar o'z mahsulotlari bilan ishtirok etyapti. Va ushbu ko'rgazma mahalliy va xorijiy korxonalar, kompaniyalar, eksportyorlar, importyorlar uchun juda katta maydon yaratdi. Bu yerda ishlab chiqaruvchilar bir-biri bilan raqobat qilyapti, qaysidir ma'noda hamkorlik qilyapti va jahon bozoriga chiqish yo'llarini ko'rishyapti bu yerda. Hamkorlik, B2B uchrashuvlari, bir paytning o'zida shartnomalar ham tuzilyapti. 165 ta korxona dedik. Bu katta xalqaro brend korxonalar ham bor bu yerda. Va aytishimiz kerak, O'zbekistonda to'qimachilik sanoati bugun iqtisodiyotning asosiy eksportga chiquvchi asosiy yo'nalishlardan, asosiy sohalardan biri sanaladi. Va har yili O'zbekistonda yilda 2 marta ushbu Textile Expo ko'rgazmasi tashkil etib kelinmoqda va bahorgisi o'ziga xos bo'lyapti. Bu yerda ip-kalavadan tortib tayyor, yarim tayyor mahsulotlargacha bo'lgan mahsulotlar namoyish etilyapti. Ko'rib turganingizdek, turli viloyatlardan kelgan tadbirkorlar o'z mahsulotlari bilan qatnashishyapti va suhbatdoshim borlar, ular Namangandan kelishgan. Assalomu alaykum, korxonangiz haqida ma'lumot bering. Qanchadan buyon, qachondan buyon ishtirok etasiz bunday ko'rgazmalarda? Biz ko'rgazmalarga 3 yildan buyon ishtirok etamiz. Bu 3-yil ishtirok etishimiz. Xo'sh, korxonangiz haqida? Korxonamiz eksport bilan shug'ullanamiz. O'zi 2022-yildan boshlab eksport bilan shug'ullanamiz. Rossiya davlatiga eksport qilamiz. Davlatimiz tomonidan yaratilgan imkoniyatlar juda yaxshi, a'lo darajada bo'lganligi uchun mana eksport qilib kelmoqdamiz. Bizda hozirda 200 ga yaqin anaqalar ishlaydi bizda, xodimlarimiz bor korxonamizda. Namangan viloyati Chust shahrida joylashgan korxonamiz. Asosan nimaga ixtisoslashgan? Asosan tikishga ixtisoslashgan bizda. Ham materiallarni o'zimiz to'qiymiz. Keyin boshqa joylarda bizda partnyorlar bor, bo'yab berishadi boshqa korxonalar. Keyin biz tikib eksport qilamiz. Demak, yarim tayyor mahsulotlar. Yo'q, tayyor mahsulot. Tayyor mahsulot eksport qilamiz. Asosan tayyor mahsulot eksport qilamiz. Yillik hajm qancha? Yillik o'tgan yili 2 million dollarga yaqin eksport qildik. Bu yil mo'ljalimiz undan ham ko'proq eksport qilish, eksportni oshirish. Bu yilgi 25-yilgi ko'rgazmadan nimalarni kutyapmiz? Endi bizda asosan SNG davlatlariga edi, eksportimiz MDH davlatlariga, ya'ni Qozog'iston, Rossiya, Qirg'iziston davlatlariga edi. Bu yilgi ko'rgazmadan maqsad yana Yevropa davlatlariga ham eksportni boshlash. Bunda davlatimiz tomonidan bo'lgan podдержка rosa yaxshi, qo'llab-quvvatlashsa yaxshi, chunki masalan mana shu issiqni ham 50% ni hattoki mana shu davlatimiz tomonidan qoplab berilishi bizga ancha qulaylik yaratadi-da. Yana biz chet eldagi vystavkalarda ham qatnashib kelamiz har yili. Rossiya davlatida ham qatnashib keldik. Hattoki Rossiya davlatida qatnashadigan vystavka mana may oyining oxirida bo'ladi. Uni 100% o'sha eksporti katta korxonalarga, bizga o'xshagan 1 million dollardan oshgan korxonalarga 100% qoplab berish ko'zda tutilgan. O'shaning uchun qatnashamiz. Mana shu may oyini 28-kuni Rossiya davlatida ham qatnashamiz. Rahmat ma'lumotlaringiz uchun. Omad tilaymiz ko'rgazma ishiga va aytishimiz kerak, xuddi mana shunday yirik korxonalar bugun o'z mahsulotlari bilan qatnashyapti. Eksportyor, importyor korxonalar, hatto xorijiy mamlakatlar bilan ular hamkorlikni yo'lga qo'yapti. Bir paytning o'zida 10 ga yaqin davlatlar dedik. Belarus, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkiya, Xitoy kabi ko'plab davlatlardan kelgan brend korxonalar bugun o'z mahsulotlari bilan qatnashyapti. Va aytishimiz kerak, ip
kalavadan tortib tayyor, yarim tayyor mahsulotlargacha taqdim etilyapti. Va albatta ko'rgazma o'z ishini 3 kun davomida olib boradi. Bugun hali birinchi kun, lekin birinchi kunning o'zida yo'q, ko'plab korxonalar hamkor topishdi o'zlariga, yangi bozor kashf etishyapti va bir paytning o'zida shartnomalar tuzyapti, B2B uchrashuvlarni olib borishyapti. Jarayonlarni kuzatib boryapmiz. Biz kechki dasturlarimizda yana ma'lumot beramiz. Rahmat, hamkasbimizga bergan ma'lumotlari uchun minnatdorlik bildiramiz. Biz esa davom etamiz. O'zbekiston